mamlakatimiz oliy ta'lim muassasalarida o'n oltinchi noyabr kunidan boshlab an'anaviy ko'rinishda ya'ni oflayn ta'limga qaytiladi bu haqda oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi xabar bermoqda respublika komissiyasining ikki ming yigirmanchi yil o'n ikkinchi noyabrdagi yig'ilishi qaroriga muvofiq barcha oliy ta'lim muassasalarida joriy yilning o'n oltinchi noyabrdan oliy ta'lim muassasasi tomonidan ishlab chiqilgan chora tadbirlar va reja grafik asosida o'quv jarayonini an'anaviy shaklda davom ettirish belgilandi deyiladi xabarda